uchradi menga bitta krasavitsa voy uning lablari menga ulibayitsa figura chotki voy dout krasata jonochka moya blatata inglizcha da sanga I love you deb aytay yoki fransuzchalab je t'aime deb aytay te quiero mucho te amo querida qo'li bor ekan labini tagida Azerbaijon chasigami yoki da turkchasigan yapon chasigami yoki meksikani chasigan qaysi tilda baltat qilsam endi o'zbekchasigan jonichkam yoqadimi gapirsam modam chasigan Peru Madrid Ispaniya yalla yalla habibiya Dagestan isho Rossiya Italiya da Sofiya qaysi tilda baltat qilsam endi unga yoqadiya jonichkam eshitman blatatam